olishgun qanday o'tyapti? Dadam bizga konstitutsiyamizda bolalar huquqlari haqida nimalar yozilganini gapirib berdilar. Ta'lim olishimiz, salomatligimiz qonunan himoyalanganini tushuntirdilar. Keyin birgalikda Toshkent shahar planetariyasiga sayohat qildik. Voy, zo'r-ku? Ha, taassurotlarimni dasturdan so'ng gapirib beraman. Hozir esa ko'rsatuvni boshlash vaqti bo'ldi. Xo'p. Salom. Konstitutsiya kuni muborak bo'lsin. Yana efirda muhim yangiliklar. Boshlovchilar Imona va Raxsiboy. Sizni yana yangi xabarlar bilan tanishtiramiz. Bugun dasturimizda ilk bor odamlar samolyotda qachon uchgan? Milan futbol klubi qaysi sanada tashkil topgan? Xalqaro choy kuni haqida eshitganmisiz? Birinchi konfetlar qayerda paydo bo'lganini bilasizmi? Dastur davomida barcha savollarga javob olasiz. Konfetlar qayerda paydo bo'lgan ekan? Qiziqib ketyapman. Biroz sabr qilishingga to'g'ri keladi Imona. Hozir Malikaning yangi reportaji bilan tanishishimiz kerak. Salom do'stlar. Biz bugun barcha bolajonlar uchun kerakli va muhim bo'lgan mavzuda reportaj tayyorlashni maqsad qildik. Qani bo'lmasa diqqat bilan tomosha qilasiz. Bugun bosh qomusimiz 31 yoshga to'ldi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 1992 yil 8-dekabr sanasida qabul qilinganini barcha bolajonlar yaxshi bilishsa kerak. Yangi tahrirdagi konstitutsiyamiz bo'lsa, shu yilning 1-may sanasida kuchga kirdi. U 6 bo'lim 27 bob va 155 ta moddadan iborat. Konstitutsiyamizda bolalar huquqlariga alohida to'xtalib o'tilgan. Keling, bu haqida batafsil mutaxassisdan eshitamiz. Birinchi navbatda konstitutsiya o'zi nima degan savolga javob beramiz. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi bu davlatimizning asosiy qonuni hisoblanadi, ya'ni O'zbekiston fuqarolari o'zlari uchun o'rnatgan eng muhim qoidalari desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Bu qoidalar, masalan, sizlarga nima uchun kerak? Aytaylik, hammamiz bilamiz yashirinmachoq o'yinini, to'g'rimi? Yashirinmachoq o'yinining o'zining ham qoidalari ham mavjud. Demak, bir kishi yuzini berkitib tursa, boshqalar yashirinadi, keyin yuzini berkitib turgan kishi ularni topish kerak bo'ladi, to'g'rimi? Endi aytaylik, u shu majburiyatlarni bolalar bajarishmayapti. Nima bo'ladi? To'liq tartibsizlik bo'ladi, to'g'rimi? Hayotimizda ham xuddi shunday. Qandaydir qonunlar, hujjatlar bizni xatti-harakatlarimizni to'g'rilab turmasa, bizning hayotimizda ham shunday tartibsizliklar ro'y beradi. Demak, konstitutsiyamiz aytishimiz mumkinki, nima yaxshi va nima yomonligini o'rgatuvchi hujjat. Konstitutsiyada bolalar huquqlari haqida qaysi moddalarda to'xtalib o'tilgan? Mamlakatimizning yangi konstitutsiyasiga ko'ra, 14-bobi oila, bola va yoshlar deb nom oldi. Nimaga aynan shu 3 tushuncha bitta bobga kiritilgan? Chunki bola birinchi ilmni o'zining oilasidan oladi va o'sha olgan ilm, tarbiya uning keyingi xatti-harakatlariga mos keladi. Demak, konstitutsiyamizning 78-moddasi aynan bolalarga qaratilgan bo'lib, unda farzandlar ota-onasining naslidan va uning fuqaroligidan qat'iy nazar ham qonun oldida tengdir. Konstitutsiyamizning 50-moddasiga ko'ra har bir kishi bepul ta'lim olish huquqiga egadir. Demak, davlatimiz maktabgacha ta'lim va umumiy o'rta ta'lim o'qishni o'zi kafolatlaydi va ta'minlaydi. Va bu degani siz bolajonlar bemalol bepul ta'lim olishingiz mumkin. Mana bir qancha savollarimizga ham javob oldik. Huquqlarimiz davlat tomonidan himoya qilinishi va bu haqida ma'lumotga ega bo'lishimiz bizni muvaffaqiyatlar sari yetaklaydi. Aslidinning yangi repi juda ham rang-barang ma'lumotlardan tashkil topgan. Menga eng qiziq tuyulgani albatta Milan futbol klubi haqidagisi bo'ldi. Men esa bu oyda tog'lar kuni nishonlanishini bilib oldim. Yana shoshyapsan, Imona? Kel, yaxshisi hammasini aslidan o'zidan eshitamiz. Marhamat. Salom, ahvollar. Qalay, sizga atalgan ma'lumotlar bir talay. Immunitetni mustahkamlab, virusga chap bering, o'zingizni doimo ehtiyot qiling. Axir oldinda
bayramlar ko'p, muhim sanalarni hamisha yodda tut. 11-kuni, tog'lar kuni. Qani bilasanmi, eng baland cho'qqini? Ha, adashmading. Bu Everest cho'qqisi uni zab etish alpinistlar orzusi. 2 asr avval qadim Angliyada xuddi shu kuni patentlandi jayuzi. 12 dekabr san'atimiz yulduzi Yulduz Usmonovaning yubiley san'asi. Ertasi kuni ham tug'ilgan kunlar bor. Taniqli ijodkorlarning yana bir qator. Mirzabek Xolmedov so'z ustasi. Dublejda ham faol, mashhur ovozi. Jim Fox ham shu kunda tug'ilgan Gollivud aktyori Oskarni ham olgan. Taylor Swift, amerikalik xonanda, u ham ulg'ayar yana bir yoshga. 14 dekabr juda qiziqarli kun, xalqaro maymunlar kuni eslab qolgin. 15-da esa xalqaro choy kuni, issiq choy ichib asragin salomatlikni. Futbol ishqibozlari, sizlarga gapimiz bor. 16-da ochilgan Milan klubi ilk bor. 17-chi ham tarixiy kundir, inson ilk marta uchdi samolyotda. Xabar kuningni o'z hikoyasi bor. Barini yodda tutsang, foydasi tegar takror. Bu muhim, juda ham muhim, muhim, hammasi muhim. Mana endi sen kutgan daqiqalar keldi, Imona. Konfetlar qanday ixtiro qilingani haqidagi savolga javob olamiz. Ura, birgalikda tomosha qilamiz. Sizlarni bilmadim-ku aziz do'stlarim, lekin men katta shirinlik sevuvchiman. Ko'p shakar yeyish zarar ekanligini bilaman, lekin shakarsiz hayotimni tasavvur qila olmayman. Ular turli xil bo'lishi mumkin. Shirinliklar, shokolad, vafelli, yong'oqli, mevali, bir so'z bilan aytganda har xohlaganingizdek. Va ular bir vaqtlar juda ham qimmatligi sababidan ko'pchilik odamlar uchun sotib olish imkonsiz bo'lganligini tasavvur qilish juda qiyin. Ularning yaralishi esa bu juda qiziq va ajoyib hikoya hisoblanadi. Oh, cho'zib nima qildim? Keling, sizlarni hoziroq u bilan tanishtiraman. Hamma sevib iste'mol qiladigan bu shirinlik tasodif tufayli yaratilgan. Bundan 3000 yil oldin qadimgi misrliklar tasodifan asal, anjir va yong'oqlarni aralashtirib, dunyodagi birinchi konfetni yaratishgan. Misrda olib borilgan qazishmalar paytida arxeologlar konfetlar qanday ko'rinishda bo'lganini va qanday tayyorlanganini haqidagi ma'lumotlarni o'z ichiga olgan rasmlar va yozuvlarni topdilar. O'sha paytda shakar hali ma'lum emas edi. Uning o'rniga xurmo va asal ishlatilgan. Qaysi konfet eng shirin? Albatta, shokoladlisi. U qanday paydo bo'lganini bilasizmi? Birinchi shokoladli konfetlar 1857-yilda Bryusseldagi aptekachi Jon Neuhaus tomonidan ishlab chiqarilgan. Yo'talga qarshi vositani ixtiro qila turib, u tasodifan bugungi kunda biz shokoladli konfet deb aytayotgan mahsulotni o'ylab topgan. 1912-yili uning o'g'li shokoladlarni sotuvga chiqaradi. Uning rafiqasi esa bu shirinliklar uchun oltin o'ramlarni o'ylab topdi. Shundan so'ng ularning bozori chaqqon bo'lib ketdi. Umuman olganda, konfet kabi mahsulotlar ta'rifi konfektum so'zidan kelib chiqqan, ya'ni yasalgan degan ma'noni anglatadi. 16-asrda aptekachilar uni shakarga bosilgan mevalardan tayyorlangan dorilar uchun ishlatishgan. Ushbu mazali shirinlik aholining barcha qatlamlari orasida asrlar davomida mashhur bo'lib kelgan. To'g'ri, uzoq vaqt davomida oddiy odamlar undan mutlaqo bebahra edi va u boy hamda zodagonlar tabaqasining imtiyozi hisoblanardi. Hozirda ushbu nozik shirinlikning xilma-xil turlari barcha uchun mavjudligi qanday yaxshi-ya. Faqat shuni yodda tutish kerakki, har narsada o'lchovni bilish yaxshi. Shirinliklarni ko'p iste'mol qilish esa sog'lig'imiz uchun unchalik foyda emas. Biz esa o'z kashfiyotlarimizni qilishimiz va foydali ixtirolarimizni yaratishimiz uchun katta va sog'lom bo'lishimiz kerak. Shuningdek, bugun biz tarixi bilan tanishgan shirinlik kabi xushdam. Oho, konfetlar 3000 yillik tarixga ega ekan. Ha, eng qadimiy ixtirolardan biri ekan. Eng muhimi, ularni me'yorda yeyish kerakligini unutmang. Hozir esa navbatni do'stimiz Robbiga beramiz. Bizda anons vaqti. Salom. Xushxabarchi Robbi xizmatingizda. Hamma bolalar yaqin do'stlari bo'lishini istaydi. Qahramonimiz Joshning do'sti esa boshqalarga o'xshamaydi.
U sudralib yuruvchi yirtqich hayvon. Hozir boshidan sizga aytib beraman. Primlar oilasi Nyu-Yorkka ko'chib kelishadi. Timsoq Layl esa ularning chordog'ida yashardi. U Joshga yangi shaharga moslashishga yordam beradi. Ammo hamma sarguzashtlarda bo'lgani kabi, bu musiqiy filmda ham yovuz niyatli odam bor. Xo'sh, do'stlik g'alaba qozonadimi yoki yovuzlik? Aqlvoyda tomosha qilamiz. Qutqaruvchi kuchukchalarni yaxshi taniysiz. Ular yashaydigan makonda yana sarguzashtlar boshlangan. Oyni zabt etish istagida bo'lgan Hamdenberg va uning jiyani Garretning xatosi sabab kosmosda baxtsiz hodisa yuz beradi. Qaruvchi kuchukchalar yashaydigan yerga meteorit tushmoqda. Rider boshchiligidagi patrul xizmati xodimlari hammani qutqarishga kirishadi. Eng qizig'i, porlab turgan meteoritning nurlari ularni misli kutilmagan qobiliyat egasiga aylantiradi. 1000 marta eshitgandan 1 marta ko'rgan yaxshi. Tomosha qilishni unutmang. Imona, buvim doim hamma narsa o'z vaqtida bo'lgani yaxshi deydilar. Darslarni ham o'z vaqtida qilishimiz kerak, multfilmni ham o'z vaqtida tomosha qilish kerak. Nargizga ham o'z vaqtida navbat berish kerak. To'g'ri, demak, Nargiz, so'z senga. Hammaga salom, men Nargizman. Kelayotgan hafta anchagina salqin bo'ladi. Ayniqsa dushanba, seshanba, chorshanba kunlari. Kunduz ham -1-2 derece ko'rsatmoqda. Hafta o'rtasida salgina havo isishni boshlaydi. Yakuniga borib, kunduz kuni +9-12 derecegacha isishi mumkin. Ammo tongda va kechki paytda qish-qishligini qiladi. Shunday ekan, issiq kiyinishni unutmang. Sovuq ichimliklar ichmang. Salomatlikda asrang. Hozircha shu, ko'rishguncha xayr. Nargizning eslatmasini biz ham takrorlaymiz. Shamollab qolishdan ehtiyot bo'ling. E'tiboringizga havola etishni istagan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Siz uchun foydali bo'ldi deb o'ylaymiz. Keyingi juma kuni ko'rishguncha, xayr!